Buyuk Robbim, bugun huzuringga kamtarlik bilan kelib, sendan mag'firat va afv so'rayman. Men mukammal emasman. Xato va kamchiliklar qiluvchi bir bandangman. Ba'zan duo qilishni unutaman. Ba'zan esa menga in'om etgan ne'matlaring uchun senga shukr qilishni unutib qo'yaman. Gohida g'azabim va nafsimga yengilib qolaman. Shunga qaramay, menga har kuni yangidan boshlash imkonini berayotganing uchun senga cheksiz hamdu sanolar bo'lsin. Allohim, yangi kunni boshlar ekanman, meni yanada xayrli inson qilishingni so'rayman. Xulqimni, dunyoqarashimni, fikrlarimni, munosabatlarimni go'zal qil. Agar xato yo'llarga ketayotgan bo'lsam, meni to'g'ri yo'lga hidoyat qil. Senga yaqin bandalardan bo'lishni xohlayman. O'zing duoyimni ijobat qilgin. Amin.